Arzon narxlarda 15 ot kuchli motoblok xarid qilib olaman degan akalarimiz uchun endilikda Agroservis do'konlariga narxlari atiga 5 million 800 ming so'mdan boshlab 8 million 8,5 milliongacha bo'lgan 15 ot kuchli motobloklarimizni xarid qilib olishinglar mumkin va оптом narxlarda xarid qilib olganinglar yetmagandek, xuddi shunday Kasbi firmasini 3 ta 9 yokida xuddi shunday бензопила ni yokida xuddi shunday ключ набор larni ham tekinga olishinglar mumkin bo'ladi, akalar. Shartlari juda ham oddiy: videoga layk bosib, kommentariyaga omad yozasizlar, bizga obuna bo'lib, kelib istalgan turdagi motoblokni xarid qilib olganinglardan keyin do'konni ichki tomonidagi barabanni aylantirib, tushgan sovg'ani tekinga olib ketishinglar mumkin bo'ladi. Videoni to'lig'ini kanalga joylab qo'ydik, akalar, kirib ko'rib olishinglar mumkin. Manzil: Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, Agroservis do'koni bo'ladi. Xuddi shunday qishloq xo'jaligi texnikalar, motobloklarni оптом bazasidan xarid qilib olaman degan akalarimiz ekranni pastdagi nomerlarga murojaat qilishinglar mumkin bo'ladi.